Şan sevginin varı men, sevgilimin yarı men. Olumsuzca şol kızın saçlarının tarı men. Gözlerinin nuru men, aşk yigdin biri men. Eğer yarım gelmese, vah yanarın biri men. Men sana bir söz aytayın, hiç kim bilmesin. Yaşlıkta beren gönlümü ayrı salmasan. Men sana bir söz aytayın, hiç kim bilmesin. Ol sözü menden özge oğlum deymesin. Kebelik gül menekte, sevgi bar her yürekte. Paralanır bu kalbim, sevgili bir seretse. Kışın karı erese, şonu sevgi derese. Dünya malayal olur, sevgili bana gelse. Men sana bir söz aytayın, hiç kim bilmesin. Yaşlıkta beren gönlümü ayrı salmasan. Men sana bir söz aytayın, hiç kim bilmesin. Ol sözü menden özge oğlum deymesin. Gözlerine döneyim, sözlerine döneyim. Sevgilimin evinden oğuşa oğuşap kanayın. Kocuğuna dolayın, sen yanında kalayın. Benim kimseyenim var, vah men şoňa döneyim. Men sana bir söz aytayın, hiç kim bilmesin. Yaşlıkta beren gönlümü ayrı salmasan. Men sana bir söz aytayın, hiç kim bilmesin. Ol sözü menden özge oğlum deymesin. Hakkıda toy, devlet toy, bilen gelin bilen qo'sha qarshi baatli bo'lsin. Go'sht, sho'rpa tayyor pishib turibdi, kelavermali. To'yda ham yaxshi o'tkazaylik. Yoshlarim baatli bo'lsin. Ha, go'sht ko'p, kelavermali. Mayli. Ha, bugun Quvon ukamning to'yi, nevaram to'yi. Masalan, qo'shiq qarsin, nasib qilsa yaxshi o'tkazib, nasib qilsa keyingi to'ylarda ham qilaylik. Sog'lik bo'lsin. To'ylar o'ng'alsin. Sakkiz sakkizda. Yemizmi? Kimga yoqdim yoqmadim, üzgünümni. Azabım yandırmadı. Her kıyabı kaça canımda kutlardı selam. Rüşteyi canım üzülerle gönlüm ıskalam. Ataki sabrım tügür, kardan tular gülüm karar. İşveler zayıf kılır, andaki canım diyalar. Elden beri zayıf kılan vermez. Uyağım gapaydi, uyağım gapaydi. Uyağım gapaydi, sizim gapaydi. Aytan qalam başladı. Ey, mana bugun shuni tamam to'yag'im sevaraman Davlatjondan bor bo'lsin-da, nasib bo'lsa ham shu to'yda ko'proq kerakda. Alloh qo'l qo'ysin. Sizga go'sht olsa chiqarib ketdimi? Boshlayib berasizmi? Nimasini chiqarib beraymi? Nima deymiz, mana to'yni mana yaxshigina o'tkazyapmiz. Sevara singlim nasib bo'lsa baxtli bo'lsin-da, Davlatbek bilan. Qo'shakar yursin. Nasib bo'lsa shu to'ylarda quvonib yuraydi-da. Aman. Nima deymiz? To'ylar yaxshi o'tsin. Mayli. Ha, bir choy qo'yib berayin sizga. Ayting, Ro'za opa. Mana shu hozirda to'y ekan, buning sababkari ikki yosh. Sevara bilan Davlat. Davlat, Davlatning to'yi ekan, nasib qilsa, jonlar sog', umrlar sog', baxtli mashg'ala bo'lsin, nasib qilsa, uni o'sib ketsin, rizqisi bitim bo'lsin, nima niyatlari bo'lsa yetsin, ina-otalari, bobo momalari shularni baxtiga, taxtiga quvonsin, xudochiligi ham ming yillik bo'lsin, to'ylar to'yga oshib ketsin, nasib qilsa Davlatman bir his qiladigan mashg'ulalarning biri bo'lsin yoshlarimiz. Aytganingiz kelsin. Ey, qo'yinglar, gapiring. Orol babasi gapirib beraymi? Ey, yakovuz buni. Orol babani tushunsin. Bıyarım, molla babalar. Ben mehmanman. Bana mehmanlar, bana şu bugün iki yaş koşulu yaptı. Biri ya bizim kayınsingil bulalı. Bulam tağamlı oğlu alayıklar kıyımı. Tağamlı oğlu. Tağamlı oğlu. Koşulanlar kola olsun. Bağıtlı olsun koşulanlar. Kodaçılığa ming yıllık olsun Kazakların aytqanday. Vardı geldi üzülmesin. Hemmemiz elimizde şunday toyxana olsun. Elimiz tuz, yurtumuz abat olsun. Hemmesi şunların baxtına qan, həmişə vardı ki üzülməsin. Həmişə şöyle toy deyip girək. Mısır kimlerden beni tanıştırın bana? Ha? O tamam. Kuyun? Yok, o tamam değil mi? Aytacağız. Doğru. Benim tamam, tuz tamam. Nasıl olsa çıkanına hoş yakarız. Kuvan. Yetergeden köpeğe girsin. Kırığa. Mollalar katılmışlar mı? Mollalar kattılar ha. Kudret. Kızı da elbislerdi ya. Şunun kızını oğlu düşer. Oradan sarı. Onun. Ben de gider, ben de gider. Kötü mü takıp gitmedim ben ha? Kötü mü takıp gittiniz mi? Ha, kecha xayrlan singlisi to'y edi. Yuring Amin, amin. Ağzınıza sağlık. Ay vallahi biz Kınaycanlar. Siz birovni az gapirib yalnızsiz, mayliga ziyanchi qaysini az gapirib? Gapir. Men bugun Shuhratjon uyida to'y qilib, qo'shiqlarni qo'shatarsin. Qizi ham kuyovi qo'shakarib, bolalar ko'p bo'lsin, topganlari to'yga bo'lsin, hamisha dasturxoni ochiq bo'lsin, qaynaqa dasturxon mehribon kelin bo'lsinlar. Kuyovim qayindan qayindan mehribon kuyov bo'lsin. Amin, amin. Ağzınıza sağlık. Ay молодец. Apacan ikiniz biriniz gaplar. Gaplar desam Gaplar, gaplar. Gaplar, choy, choy. Kechora singlim bilan Shuhrat men qo'sha qarishni nasib qilsa, qizlarning, ularning baxtiga quvonib, hamisha shularga kecha to'yib kiraylik. Yoshlarim qo'sha qarisin, nevara chevara sevib yotsin. Amin. Ağzınıza sağlık. Ağzınıza. Ay молодец. A size bir gaplar. Kim gaplar? Mayisa, Kechga to'yga soat 6:00 tayyor bo'lib qo'shildi, keyin to'y bo'lsin. Endi kech qilib, go'shtni pishirmam, pishirmam, ya kelam, mehmonda qo'yinglar. Chapon popon kiydirsin kuyovga hali. Katta qudog'ay? Bor kuyov, ila kuyov kiydi. Oy, ko'p yashaginin jonim sog'. Shakaringar, uni o'zi bitingar. Nasib bo'lsa. Uvol chuvolu. Uvol chuvol. Qani boshqa irim-jirim mana. Mamalar, Bana ırım-cırımını kınızlar. Irim-cırımını kınızlar. Tuttunlar, iki tane. Hatta bir saçına tutsun. Oyna değil. Давай. Qani boshlan. Aha. Chapanni kiydirsa, kim kiydiradi chapanni? Ayna ko'rsat. Ayna ko'rsatlar. Ava ko'rsating, jipak chatarqan Unga ham birov bor. Kuyov shiraynikini. Ava. Kim Shirayman? Kuyov, kuyov. Hikoya mushiray qo'shilib. Hikoya mushiray. Bering haqini. Ay, bo'ladi. Bo'ladi. Qani chopangga chiqadi endi chopangga. Hammasi titralmas kiysin. Hammasi mahallar mahal kiydiradi. Amma qani amma chopang kiydirsin. Mana Enam qani? Ammajon chopon kiydiring tez bo'l. Qani inasi jipakni Inam qani endi? O'ynadi ammasi. Amma dada. Choponni kiygizsin, so'ng chatadi. Hammasi kiydiradi. Hava. Choponni kiygizsin, asan jipagini chatadi. Chatadi, chasi pataqlar. Yo'q, o'zi живой gul hozir. Hozir. Kuytan to'g'ri yoqda edi. Asal chog'am to'g'ri. Yo'q, o'zi kuyovga nima degan qilib. Yo'q, ava kuyovga. Qattiq belavering, qattiq. Hatto kuyov bo'lmasin-da, bo'sh kuyov bo'lsin-da. Shu. Fish o'tkazib. Ko'rayin, qancha? Ammajon, Gul bilan kelyapti. Gul bilan kelyapti. Ammajon. Buning bo'lmaydi. Bolam bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Bo'ladi, ammajon. Bo'lmayotgan vaqtim yo'q. Qarang, yoshlar baxtli bo'lsin. Yoshlar baxtini tilab. Guli bilan bor. Guli bilan, guli bilan, guli bilan. Yana qo'sh. Yo'q, yana qo'sh. Qoching, siz qoching. Endi rozi bo'lman. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Zaripajon, endi mana gul bo'lgandan so'ng odam odam bo'ldi. Endi men qilaman, endi men ham rozi bo'lsin. O'ng qo'l to'g'ri. Ketdik. Chiqarmay turar unda, chiqarmay turar. Jamoa, qo'ldan chiqmay turar. Ey, aysalam. Ay, mayli chiqarma. Yar yar. Qo'llab-quvvatlaring bo'lsin. Alham yo'ldoshing bo'lsin. Borgan yeringga baxtli bo'lib, kuyov bilan qo'sha qarib, bola chaqalari ko'p bo'lib ketsin. Xo'jaqayim baba, xo'jachilik baba, xo'jangir bolalar qo'llab ketsin. Babacanlar. Mindirgan. Mindir. Mindir, mindir. Öyle lüks vardı Şahzat. Eyle. musicuz.com Bag'ringizdan avaylab voyaga yetkazdingiz, oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Bag'ringizda avaylab voyaga yetkazdingiz, oftob tushsa boshimga soyaga yetkazdingiz. Baxtim tilab tunlarni beorom o'tkazdingiz. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo, o'zga uyning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Dilimda aytolmagan izhorim dunyo dunyo, o'zga uyning yo'lida ko'z yoshim daryo daryo. Hali uzoq ketmayin, sog'inarman men go'yo. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. O'parsiz asta kulib, turibman izlaringiz ko'zga surtkuday bo'lib, peshonamni silaysiz, o'parsiz asta kulib, yuzimga ter bo'larsiz, ko'ksingiz to'lib to'lib. musicuz.com Yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Bugun yor yor aytilmoqda qizingizga otajon, yoshlar kelar marjon marjon ko'zingizga otajon. Oy qalam qoshmi qizili, Balahmonlar olib otgan toshmi qizili. Qadrdonlar ko'zidagi yoshmi qizili, Derlar bari bo'lib taqdir hayronasi. Xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Osonmadi bir niholdan gul tuzmoqlik, atrofida yurib yelib yo'l kezmoqlik. Qanday bo'lar ekan endi dil uzmoqlik, o'tmay qolar hech biror bir bahonasi. Xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Nahot endi boshidan suv o'girmaslar, ko'ngil uchun ko'ngil so'rab o'tirmaslar. Yuraklarda baxtli bo'lgin degan saslar. Bolalikning erkalikning koshonasi. Xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Qiz bola shu o'zib ketar manman menman, mehmon mehmon o'yin qolar farzandingdan. Rozi bo'lgin ey xonadon dildan dildan, shu ekanda qiz bolaning peshonasi. Xayr endi ota uyning ostonasi. Xayr endi ona uyning ostonasi. Osmonda oy to'lin bo'ldi, to'lin bo'ldi yor yor. Qiz bolamiz kelin bo'ldi, kelin bo'ldi yor yor. Borgan joyi baxtli bo'lsin, baxtli bo'lsin yor yora, baxtli bo'lsin. Kelin kuyov baxtli bo'lsin, baxtli bo'lsin yor yora, baxtli bo'lsin. Kimning mashinadan tushmay o'tirdi? Bormi oldi o'tan? Vay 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 vay. Hakikaten babası yapacak. Do'stlarga alaqim. Yaktan al. Dur aç. Suratga tushib bo'lsin. Ey bile. Ketdik. 1 2 3. Yıkamı tushirsak da. Roshana tushirdi. Shundan baxtli bo'ling kelin bilan nasib bo'lsa, nima niyatlaringiz bor bo'lsa, niyatingizga yetib turing. Amin. Bravo. Ket kelinim sen qo'y. Voy. To'y bo'lsin. Amin. Aytgan. Молодец. Amin qizim. Bravo. Chiqing. Endi bir suratga tushsin. Sundiradi hammasi. Ramazon turbay biri. Ro'za qach, ro'za. Ro'za qach, ro'za qach. Allaringiz tushing ova. Davlat Aleyküm. Video chiqayım beringlar. Video chiqan tamam. Kelini bu, kelini hamma deydi go'zal bu, kelini. Kelini hamma deydi go'zal bu, kelini. Dilini hamda dilini, dilini dilini xushro'y dilini, yana hamma maqtar bu go'zal kelini, ah hamma maqtar voy voy. Shirin so'zdan qo'shar zira, ko'ngli oppoq, ko'zi qora, qizlar ichra o'zi sara, oshlar qilsa oshlariga, shirin so'zdan qo'shar zira, oyday go'zal bu kelinga mosdir shunday kuyov to'ra, kelini kelini bu, kelini hamma deydi go'zal bu, kelini. Yana hamma maqtar bu go'zal kelini, ah hamma maqtar voy voy. Xorazm.netda premyera. Xorazm.net yulduzlar siz bilan birga. Bugun to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qarindoshlar davramiza kelinglar ey. Nasib etsa 9 oydan keyin beshik to'y bo'ladi. Kelin geldi ine bugun to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Yine bugün to'y bo'ladi. To'yda bugun o'yin kulgi zo'r bo'ladi. To'y deganda didanlara duymak gerek. Yine kudret arazlarını koymak gerek. Yakın gelin yüreğinde otu varlar. Bugün to'yda coşup coşup oynaş gerek. Gelin geldi yine bugün toy bo'ladi. Bugün to'yda o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Kaynatalar kaynanalar oynasın ey. 9 aydan keyin 5 to'y bo'ladi. Kazanda duruş demeyin koyları soyup, dasturxona badam pista kavob qo'yib. On kazanda duruş demeyin koyları soyup, dasturxona badam pista kavob qo'yib. O'zbegimni to'yi din to'y dunyoda yo'q. Bugun to'yda barcha xursand ko'ngillar do'q. O'zbegimni to'yi din to'y dunyoda yo'q. Bugun to'yda hamma xursand ko'ngillar do'q. Gelin geldi yine bugün to'y bo'ladi. to'yda o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qaynatalar, qaynanalar o'ynasin ey, 9 oydan keyin beshik to'y bo'ladi. Jaloliddin kabi botir o'g'li bo'lsin, alma yuzi shirin so'zi qizi bo'lsin. Jaloliddin kabi botir o'g'li bo'lsin, alma yuzi shirin so'zi qizi bo'lsin. Xudo taraf oltin beshik olib kelsin, Xudo taraf oltin beshik olib kelsin. Hammamize shunday yaxshi kunni bersin, hammamize shunday yaxshi kunni bersin. Kelin geldi ina bugun to'y bo'ladi, bugun to'yda o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qaynatalar, qaynanalar o'ynasin ey, 9 oydan keyin beshik to'y bo'ladi. Qadar so'zi ayting yoshlar baxti uchun, ko'ring bugun muhabbatning buyuk kuchin. Qadar so'zi ayting yoshlar baxti uchun, ko'ring bugun muhabbatning buyuk kuchin. Odilbekni ayirmasin to'y bazmdan, Bunyodbekni ayirmasin to'y bazmdan. Mehmon gelsin Qoraqalpoq Xorazmdan, mehmon gelsin Qoraqalpoq Xorazmdan. Gelin geldi ina bugun to'y bo'ladi, bugun to'yda o'yin kulgi zo'r bo'ladi. Qaynatalar, qaynanalar o'ynasin ey, 9 oydan keyin beshik to'y bo'ladi. Gelin geldi ina bugun to'y bo'ladi, to'yda bugun o'yin kulgi zo'r. Ammalari, xalalari o'ynasin ey, 9 oydan keyin beshik to'y bo'ladi. O'zbegimni to'ylaridim zo'r bo'ladi. yar, hay hay canım, bilen kız yar yar, yar yar yar, bilen kız yar yar, yar yar yar, bilen kız yar yar. Yar yar. Kelsin-da bu yoqqa. Mana beramiz. Quyruq yedirtamiz. Yedirtdik, yedirtdik. Ha? Hammasiga Adam yemaydi. Kuyovning oshnalari bering. Mana kuyovning oshnalari. Ikrom aka. Endi o'ylamadi qo'shiq Nasip qilsin sizlarga ham shunday ko'rishsin. Nasip qilsin. O'sar ekan. Qara. Ha bo'ldi. Yaptığımız ileri. Shu bugun mening Eshbek tog'amning katta o'rnikida katta tantana, katta to'y bo'lyapti. To'ylari qilib bo'lsin. Katta o'tovlar sapti, o'tovlari ham qilib bo'lsin. Katta o'g'liga kelin olibdi, o'g'liga kelini ham qilib bo'lsin. Kelinjan oyog'i tushimni kelsin. Xudoyjon parvardigor egan bovuri keng yurtdan tog'am keldi. Bovuri keng bu bolalarga yegalik qildi. Endi qo'li shu jovdan ayrilmasin, uyi to'ydan ayrilmasin. Omon eson o'ynab kulib, elim bilan qo'shog'im bilan qo'sha qarib, safarda yurgan tog'alarim ham omon eson o'ynab kulib, shunday to'ylar qilib jasin kelib. 11 yillik yigitam 22 da bo'lib kelsin-da. Kelin to'ymi, soldat to'ymi? Yo, ichmaymiz. Ichmaydimiz. Nima? Kuyovning oshnalari ichmaymi? Mulla. Ekonomishni. Mulla yaqin unda. Allohim sog'lik bo'lsin. O'yin ko'rki bo'lsin. Dasturxonga barakat olsin. Sadatning shu o'g'lini uylantirib o'tiribdi, mana kelin olib, kelindan kelib qoldi. Nasib bo'lsa shu jiyan bilan shu kelindan qo'sha qarisin. Uli qizi ko'p bo'lsin. Singlimiz ham shu kuyovimiz ham quvonmay ham to'y to'yga ulashib, nevara to'ylar berib yotsin nasib bo'lsa endigi yillar. Bizga ham shu ko'payib bersin. Aytganingiz kelsin. Oldik onda. Shu yosh Baxtli bo'linglar. Ayttirib kelgan shunaqa. Sen olib keldim. Ana jağında dasturxoni açıq olsun, yemirləri uçaq olsun, nasib bo'lsa qo'sha qarisin. Jigitlar eng katta o'g'li qo'sha qarisin. Nevarali, chevarali o'chasin, sadamini quvonib nasib bo'lsa. Shularning yaxshiligiga quvonib yursin-da. Yurtimiz ham tinch bo'lsin, nasib bo'lsa Xudojon. Mo'lchilik bo'lsin, sog' salomat, omon eson tarqasin to'yim. Aytganingiz kelsin, momo. Bizga ham shu bular. Yani soğasınlar yakasızda aylandırıyoruz. Sog'lik bo'lsin, salomatlik bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Man bugun Sadayim o'g'lini uylantiryapgan kun. Baxtli bo'lsin, taxtli bo'lsin, o'ni o'sin, davlatli kelin bo'lsin, hayoti shimli kelin bo'lsin. Mana nima deymiz, jon sog'lik bo'lsin. Nasib bo'lsa kelinlarim qo'sha qarisin qo'sha bilan. Do'stim ham nasib bo'lsa kelinlarga jalishib, nevara pevara sevib, nasib bo'lsa nevara to'ylarida ham shu uchrashmoq muyassar qilsin dey. Endi baxtchilik ayrilmasin, hammalaringizga omad. Ses chiqdi. Ana, olinglar. Oshlardan birov gaplashsin-da. Hech qaysi gaplamaymi oshlar? Yaqin o'tiribsiz, gaplang. Ayting, ayting, ayting. Ayting. Ey, nima qilib qizdan bitir o'g'ilni tirashib, birovlar Ayting, ayting. Oshna men bugun qo'shqonimiz bilan qo'shib qilindi. Eng yomon kunlaringiz ham shunday baxtli kunlar bo'lsin oshna. Oldin oldi. Feruza, Kimde yığır, Bizim vermiyor. Yaxshi akamning xotini. Yaxshi akamning xotini. Suyaraman. Bo'lmasam suyaraman. Bu to'y qilishdik abbasi. Yana bir kishi topki boshini chaqirdim. Sizga uracakman, assalomu alaykum. Bir odam tomga kim ketadi? Boshi ketibdi. Jiyanimiz, eng yaxshi jiyanimiz. Hali o'rgayapti yana. Ondan so'ng Boshda ijarasizmi? Sağlık olsun. Öyle olsun nasip tamam. Maksat toyda maksat. Canı sağ olsun, ömrü uzak olsun. Nasip da yedireceğiz, eller toyuna gidelim. Endi bizlarda ham mumkin. Bizlar ishda quvvat yo'q. Umrlar uzoq bo'lsin, joni sog' bo'lsin. Nasib qilsa endigi yil alla to'ylarda o'tirayapman. Ey yasha. Aka sen bo'lsa qo'shchammi? Nima deymiz, shu jiyanim qo'shaqarsin, nasib qilsa beshik to'ylarga o'tiraylik-da. Yanına qo'lini qilsin. Mana bo'ldi, Adam, stolda. Bak, to'yda qatnashib turaylik-da. Bak istemanızlar sağ tarafta, o tarafta, ağayınlar şu tarafta, girmiz. Yok, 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 Konsertga kalla bo'lmaydi. Jiyan. Evet, Allah'ı Allah bitmez işte. Kimning og'aynilari shuni aytingsan. Assalomu alaykum. Hoş gelmiş. Hayır, kadın bundan şu. Mesela Türkiye'nin kirta olanında kapıda var. Klient var. To'rtta bizlar hammasi. Istamonimizda quvonib, og'ayni Kamera Orzuları tezsin, tilekleri kabul olsun. Shularning baxtlar bo'lib, hamisha elimizda shunday ko'p baxtli qolamiz. Aytgan. Mama bir zat turib qol. Alondan 2 yosham qo'sha qarasın, baxtli bo'lsin. Ona qadar ko'p bo'lsin. Hamma oldi to'ylarga jarab tursin. To'yi to'yga ulashib tursin. Ikki qo'sha qarasin, ama. Yuragim kutgandi baxtini, uchratdi nahot kutganim. Bilsang edi ko'rguncha seni, qanchalar alam yutganim. Tugab mana taqdirim qasdi, baxtni nasib etar menga. Bugun o'zim muhabbat masti, jonim fido erur senga. Oh jonim, g'uncha ochar muhabbat guli. Azizim, sen o'zing ko'zim nuri. Oh jonim, o'tar balki vaqt ham ehtimol. Yolg'izim yuragimda sen qol. Ayrolmas endi hech kas sendan, na jonu na jismimni. Bor ekan totanda nafas, lablarim aytadi ismingni. Ko'zingda iqbolim mujassam, yuragimda xavotir tindi. Ne kelsa ham, ne bo'lsa ham, bizlar to abad birga endi. Oh jonim, g'uncha ochar muhabbat guli. Azizim, sen o'zing ko'zim nuri. Oh jonim, o'tar balki vaqt ham ehtimol. Yolg'izim yuragimda sen qol. Muhabbat guli. Azizim, sen o'zing ko'zim nuri. Oh jonim, o'tar balki vaqt ham ehtimol. Yolg'izim yuragimda sen qol. Yuragimda sen qol. Yuragimda sen qol. Aziz mehmonlarim, barchalaringiz o'rinlaringizdan turib, mana kelin-kuyovlarimizni, yoshlarimizni keng davraga guldiroz qarsaklar bilan, karnay sirnay navolari bilan yoshlarni taklif etamiz. Marhamat. Endi biroz davrani kengroq qilaylik. Mana shu o'rtadagi bolajonlarni ham biroz bo'lsa ham tartibga olsak, to'yimiz juda ajoyib, go'zal o'tadi degan umiddamiz. Assalom ey bag'ri keng elim, sizni ko'rib toshadi dilim. Alpomish yigitu barchinoy qizlar, sizlardayin mehmonlarga xizmatda bizlar. Assalomu alaykum. Mana shu bugungi ajoyib to'yimizga tashrif buyurgan muhtaram va muhtarama aziz mehmonlar. Mag'dani shahrimizning maqsadli to'y makonida el orasida tanilgan, hurmatlangan oilalarning biri bo'lgan Bekmurodovlar xonadonida, ya'ni Quvondiq ukamiz Saodat singlimiz xonadonida katta to'y, katta tantana. Bu to'yni asosiy sababchilari esa kechamizning bezagi bo'lgan to'rimizda uzukka ko'z qo'yganday bir-birlariga yarashib turgan bugungi to'yimizning shohi malikasi bo'lgan kelin kuyovlarimiz Davlat ukamiz bilan Sevara kelinimizning baxt nikoh to'ylari. Albatta yoshlarimizga bugungi nikoh to'ylari bilan barcha mehmonlar, mezbonlar sizlar uchun xizmatga tayyor turgan san'atkorlar nomidan bugungi baxtli kunlari bilan chin qalbimizdan muborakbod etamiz. Kelin kuyovlarimizga baxtli, taxtli turmush, bir umr bir-birlarini sevib, sevilib, hurmat qilib yashash, biri oy bo'lsin, biri quyosh bo'lsin, atrofida farzandlari yulduzlar kabi ko'payib, porlab turishini tilab qolamiz. Mana shu Bekmurodovlarning baxtli xonadoniga eng baxtli kelin kuyovlarning biri bo'lishining tilakdoshimiz. Shunday ekan, aziz mehmonlar, mana har bir narsaning boshlang'ichi bordek bugungi ajoyib to'yimizni boshlab berish uchun to'yimizning ochilish marosimiga so'z navbatiga Halil akasi, marhamat, keling. Mana sizni bugungi kechamizni gurillatib ochib berish uchun mana shu to'y mikrofonimizga taklif etib qolamiz. Halil aka, qani marhamat, keling, kutib qolamiz. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda moli davlat shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun topganingiz mana shunday to'ylarga ketsin deb qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar. Mana bugun bizning ukam Qurbonovga katta to'y tantana, sababchilari Davlatbek bilan Sevara kelinimizning turmush to'yi. Bularga yaratgandan uzoq umr, baxt, saodat, qo'sha qarisin. Shu to'yni ochiq deb e'lon qilaman. Rahmat, ko'p yashang, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Joningiz sog', boshingiz omon bo'lsin deb qolamiz. Kelin kuyovdir bugun sizning ismingiz. Yarashibdi bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzun bo'lsin sizning umringiz. Otalar ko'zida g'urur, onalar ko'zida qayg'u. Kelinchak bu baxtingni baxtsizlarga soch. Dunyoni tebratsin, sen ulashgan bo'l. Shunday ekan, mana to'yimizni ham ochiq deb e'lon qildilar. Kuyovlarimiz Davlatjon, Sevara kelinimizning oydek yuzini ochib qo'yishimizga ruxsat beramiz. amakisiga bir tashakkurlar, rahmatlar bildirib qolamiz. Marhamat. Assalomu alaykum vatandoshlar. Ko'proq sog'liqlar aytamiz. O'quvda yaxshi o'qib, nasib qilsa baxt bo'lsin deymiz. Assalomu alaykum. Ko'p yashang, baxtli bo'lingizlar, sizlarga baxt tilab qolamiz. Endi mana shu to'yimizning boshidan Bekmurodovlar oilasi tomonidan sovg'alari bor ekan. Qani topshiramizmi? Ruhiya, tayyormisiz? Bitta so'z bo'lsin. Qani Dila singlimizni so'z navbatiga taklif etib qolamiz. Barcha Bekmurodovlar oilasi tomonidan. Shermat, bitta tabriklab yuboramiz. Keling. Dili kel. Dilidan g'ayratlisi yo'q ichida. Keling. Hurmatli aziz shu to'yga kelgan aziz mehmonlar, mana bugun shu akam Quvondiq akam bilan Sadat chechamning uyida katta to'y tantana. Bu to'yimizning sababkori bo'lmish Davlatjon bilan Sevaraxonlarning nikoh kechasi. Ularga baxt, saodat tilab qolaman. Nasib bo'lsa shu sho'rtday shirin bo'ldi hayotlari, baxtli oilalarning bittasi bo'lsinlar. Azamat akamning otidan ham sovg'amiz bor. Turkiyada ishlab yurgan akalarimning otidan ham hammamizning otimizda nasib bo'lsa baxtli bo'lsin. Barakalla, yashang, sog' bo'ling, salomat bo'ling. To'ylaringizda qaytsin har bir insonga. Mana shunday to'ylar nasib etsin. Kelin kuyovlarimizni o'z joylariga taklif etamiz. To'y bekalarini ham o'z joylariga taklif etib qolamiz. Biz esa kechamizni davom etamiz, aziz mehmonlar. Har bir inson to'y berarkan bir kamsiz o'tsam degan niyatda bo'ladi. Bir kamsiz o'tishi uchun siz mehmonlar, biz san'atkorlar katta sababchimiz. Mana bugungi to'yimizni ham ajoyib, maroqli, qiziqarli o'tishi uchun sizlarning barchalaringizni keng davramizga yaqinroq, quvnoqroq kelib qatnashishlaringizni iltimos qilamiz. Kelin kuyovlarimizning bugungi nikoh to'ylarini tabriklamoq uchun so'z navbatiga chiqadigan mehmonlarimiz bor bo'lsa, marhamat, tortinmasdan kelib ism shariflaringizni yozdirib ketishlaringiz mumkin. Mana xolasiga so'z navbatini bermoqchiman. Marhamat, keling xolasi. Salam, salam, salam bo'lsin. Gul ochilib chaman bo'lsin. Sizday aziz mehmonlarga alangalik salom bo'lsin. Assalomu alaykum uzoq yaqin kelgan aziz mehmonlar hamda mezbonlar. Mana bugun Bekmurodovlar oilasida to'y tantana. Buning sababchisi kelinimiz Sevara va jiyanim jiyanlarining jiyanim davlatlarining nikoh va baxt kechasida o'tirar ekan. qilganmiz. Bu ikki yoshga uzoq umr, sihat, salomatlik, kattadan katta baxt tilab qolaman. Mana Quvondiq jiyanim hamda Sadat kelinimiz qo'sha qarisinlar. Doimo bularning eng yomon kunlari ham mana shu kun kechaday bo'lib o'tishini tilab qolaman. To'y egalarini davramizga chaqiramiz, o'zimizning arzimas sovg'amizni topshirishga ruxsat bering. Hamda mana ikki yoshga hamisha baxt tilab qolamiz. Baxtdan taxt topishini yana ham Xudodan iltijo qilaman. Barcha ag'ay qarindoshlar shu davramizni juda ham qiziqarli o'tkazishimizga tilakdosh bo'lamiz. Loladek ochilgan kelin kuyovning peshona yulduzi charaqlab tursin. G'am alam ko'rmasin ushbu zamonda barcha o'g'il qizlarni yetaklab yursin. Rahmat sizga ham ijodiy ishlaringizga kattadan katta zafarlar tilayman. To'y egalarini davramizga chorlaymiz, kelingizlar, arzimas sovg'alarimizni topshirishga ruxsat eting. Qani so'zlar bilan mana sovg'alarni topshirib qolamiz, marhamat. Thank you. Gelme. Я по следам твоим иду, а музыка тянет за собою. В ее плену я как приду, без нее не могу. Моя стихия, тебя я заберу. Это песню мой собой, танцуй со мной. Hello. Mana shu davramizni bezab qiziqtirib o'ynab turgan barcha mehmonlarimizga sog'lik, omonlik tilab qolamiz. Endi biroz davrani keyinroq olingizlar, mana kechamizni davom etib boramiz. Bu 5 kunlik dunyoda qadrdondan rishtang uzma, holing so'rab turguvchi mehribondan rishtang uzma. Inson inson bilan tirikdir, yolg'izlanib qolmagin. To'ylaringda sherik bo'lgan qarindoshdan rishtang uzma. Aziz mehmonlar, mana shunday ajoyib satrlar bilan kechamizni davom etar ekanmiz. Zebagul hamsiyasidan 3 ta nabor davramizga prizga kelib tushdi. Oshir oshnasi kuyovturamizning 20 manat pul prizlar. Manzura kelinlarni tabriklamoq uchun so'z navbatiga taklif etib qolmoqchimiz. Rustam tog'asidan 40 manat pul prizlar davraga kelib tushdi. To'y bekalaridan bir nechta ro'mollar eng yaxshi o'ynagan mehmonlarimiz uchun prizga kelib tushdi. Kelin kuyovlarimizning bugungi nikoh to'ylari bilan tabriklamoq uchun so'z navbatiga Manzura kelinlari mana bo'lalari tomonidan marhamat, keling. So'z berishim sog' bo'ling. Assalomu alaykum shu to'yga kelgan aziz mehmonlar. Mana shu kun tuvan bo'lamning va Sadat chechamning uyida ulu to'y davra. Bu to'yning sebepkarlari ham bo'lamiz davlat va kelini sevaralarim bor to'yi. Biz bo'lalarning adından chin yürekli to'yini kutlayarız ve bahtlı durmuş kurmağını arzu ediyoruz. Sözümün sonunda bo'lalarning ve tağalarının ardından tayyorlanan sovg'atimizni qo'shmaga ruxsat edin. Atish bobo mana bojasidan 20 manat pul prizlar davraga kelib tushdi. Qani to'y bekalarini davraga taklif etaylik. Sovg'alarni, sarpolarni topshirib qolamiz. Bo'lalari tomonidan marhamat. To'ylaringizda qaytsin deb qolamiz. Sog' bo'lingizlar. Rahmat. Gulning tikoni bo'lmasa, yorni yor dermi kishi. Yorning sevgan yori bo'lmasa. Aziz mehmonlar, mana shu davramizni bezab, qiziqtirib o'ynab turgan mehmonlarimizga mana shu prizlarimizni birin-ketin topshirib yubormoqchimiz. Prizlar uchun davraga taklif etib qolamiz og'ayni qarindoshlaridan. Berdali mana Qorliqdan kelgan, Gulbadon singlimiz Chorshangidan kelgan, Farida singlimiz, Shahlo singlimiz, Guvash ammasi Chorshangidan, Muhayyo Ovadan, Nargiza. Qani marhamat, sizlarni keng davraga prizlar uchun taklif etib qolamiz. Mehmonlarimiz, marhamat. Taklif etmoqchimiz. Oqish, Gulshod, Tursunoy, Muyassar, Kichkintoy Bayram ukamiz hamda Zarifa opasi kelinimizning mana Kuyovturaning oshnasi tomonidan qo'yilgan pul prizlarini Zarifa opasiga topshiramiz. Mana marhamat, qudag'aylarni davraga taklif etamiz. Shahla, Donaxon, O'razgul, Shosanam. Qani marhamat, sizlarni ham davraga prizlar uchun taklif etaylik. Bozor kollektividan. Saodat singlimizning kollektivi mana kechamizning bir tomonini to'ldirib, bezab mehmonlarimizga Kalizavod mehmonlaridan Ro'zixon mehmonimizni so'z navbatiga taklif etib qolamiz. Qani marhamat, keling barcha kollektivingiz nomidan mana shu kelin kuyovlarimizning bugungi nikoh to'ylarini tabriklab, mana shu to'y mikrofon usti bilan bildirib ketishingiz mumkin. Ro'zixon kollektiv tomonidan marhamat, keling. Ya, marhamat. Sözlerim için sağ olun. Güzel gün. Otursun bagil yağlı, bırakın sen baktın açılsın bagil yağlı. Hurmatli uzaktan ve yakından toya gelen mehmanlar. Anha şu gün işgarimin Sadat oğlu Devletcan'ı öğrendirip toy saçağını yazdı. Devletcan ve gelin, bağıtlı olun, ölüp ösün. Devletimize en gerekli başkanların biri olun. Oyu sizin ölüp östüren çağlarınıza, durup oturan gözün durmuşunuza ata ilerinizi beğenip yaşasınlar. Sözümün sonunda Garlı Dağmal'dan toplumunun işgallerinin ardından sovgadımızı koşturmadan ruhsat edin. Assalomu alaykum, uzaktan yakın mehmonlar. Mana shu kun bizlarimiz dugonam Sadatning uyida to'y, ulkan sarpillar bilan, o'g'illar to'ylar bilan sevaralarni kelin juda to'ydim. Ularga avvalambor turmushida baxt, mashg'ulotida orzu qildim. Ishida ustunlikda. Dugonam jigarlar qo'shaqarim to'ylarni to'y bo'lsin, kelinga baxt bo'lsin, ham shu yerda to'ylar so'zim so'ngida Taylan zavodining adidan Taylan sovg'atini qo'shimdan boshladim. Qani to'y bekalarini taklif etaylik. Mana Kali zavod tomonidan sovg'alarni topshiramiz. To'ylar nasib etsin. Aziz mehmonlar, keling mana shu davramiz sovuq qolmasin uchun yana navbatni qo'shiqqa, kuyga berib qolmoqchimiz. Siz azizlarning barchasini keng davramizga, o'yinga taklif etib qolamiz. Marhamat. Mastana masman, Leyli ruhuna Gündüz oylarında mı? Her gözüne hayallarında mı? Kara kara gözlerim aklını aldı. Şirin şirin sözlerim bozmadı sızdı. Kara kara gözlerim aklını aldı. Şirin şirin sözlerim bozmadı sızdı. Muylayamaya bize canım erkeler. Muylayamaya bize beni erkeler. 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 kimseyi sen gibi. Sevmem kimseyi sen gibi. Sevmem kimseyi sen gibi ya. Etrafı halbi halbi halbi. Etrafı gambe gambe gambe. Etrafı ruhu ya hubbi. Ente aynı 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 aynı. Ente gambe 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 gambe. Ente ruhu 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 ya halbi. Divana, Salomat bo'ling. Mana shu davramizda to'yimizning boshidan oxirigacha bezab turgan barcha mehmonlarimizga rahmatlar aytib qolmoqchimiz. Jumon jizzasidan 40 manat pul prizlar davraga kelib tushdi. Keling mana shu prizlarimizni yigitlarimizga topshirib boramiz. Bo'lalari, tog'alari, Quvonch, Bayram, Parda, Merdon ukalarimiz. Qani marhamat, keng davraga prizlar uchun taklif etamiz. Jo'shib-jo'shib o'ynab priz. Endi mana to'rimizning bezagi bo'lgan, bugungi to'yimizning shohi malikasi bo'lgan kelin kuyovlarimiz yonlarida guvohlik berayotgan do'stlaridan so'z navbatini eshitmoqchimiz. Kuyovturamiz Davlatjonning oshnasi, kelinimizning dugonasi. Qani marhamat, sizlarni tabriklamoq uchun so'z navbatiga taklif etib qolamiz. Do'sting bo'lsin, teng bo'lsin, yurak bag'ri keng bo'lsin, mehnatda ham rohatda doim hamrohing bo'lsin. Marhamat do'stlarim. Sevara opa, davlat jinsi baxt tilayman sizlarga, ena-otangizga, qayna-qaynotangizga va bola kelin kuyov bo'lmangizni orzu qilaman. Kichkina farzandlaringiz bor, shuni topshirmoqqa ruxsat berasiz. Davlat aşna bağlı, pastga, mana bizni yonimizga shirinlik to'rt atrofiga taklif etib qolamiz. Tortlarni davrani o'rtasiga olib kelingizlar. Sizlarning baxtlarini ham mana shu kelin quvonib, saodat xudog'aylarimizdan mana marhamat kelingizlar. Mana shu yoshlarimizning baxtini poylashmoq uchun shirinlik to'rt yoniga taklif etamiz. Eziga tish, eziga, eziga, eziga. Qani ota-onalarni taklif etaylik. Sevara. Xudoyimiz. Kelin kuyovlarimizga mana shu shirinlik tortlarni qo'llarini birgalikda qilib kesib bir-birlariga Yoshlarimizga baxt tilab qolamiz. Sizlarning hayotingiz mana shu qurt kabi shirin bo'lishini, oilangizning mustahkam bo'lishini tilab qolamiz. Endi bir minut mana shu kelin kuyovlarimizning ota-onalariga so'z navbatini bermoqchimiz. Mana shu farzandlaringizning eng baxtli kunlarini tabriklamoq uchun ko'nglingizdagi, dilingizning to'ridagi dil hislaringizni mana shu to'y mikrofon usti bilan bildirib, tabriklab qo'yishlaringiz mumkin. Quvondiq, marhamat. Assalomu alaykum. Hamma yaqindan kelgan do'stlar. Batrak. Mikrofon Mikrofon bunday Mutlu yıllar, Birinchi valsimiz sizlar uchun. Ikkinchi valsimiz mehmonlarimiz uchun. Barakalla. Shu davramizda qolgan prizimizni eng oxirgi mana o'yinchilarimizga topshirmoqchimiz. Prizlar uchun davraga taklif etamiz Gulchehra, Gulchehra kelinlar. Farhad, Damir kichkintoy ukalarimiz. Qani marhamat, sizlarni keng davraga prizlar uchun taklif etamiz. Kechamiz ham juda ajoyib, maroqli, zo'r, super. Lekin vaqtimiz chegaralangan. Keling mana shu mehmonlarimiz borda. Keling kuyovlarimizning kelajagi uchun, baxti uchun bir gurillatib duoni olib bersak. Duo berish uchun Nusra aka sizni hurmat bilan taklif etaylik. Qani marhamat, keling bir gurillatib duoni bersangiz, mana bugungi to'yimizga yakun yasab bormoqchimiz. Marhamat, keling. Rahmat, sağ olun. Devlet canlı Hemşe şunday toy yerimizden yurtumuzdan şunday bahtlı olsun. Mertebem olsun, koytandan birlik olsun. Barışkınım hemşe koytandan bulağına kaynaklarsın, şu bulakta hemşe arşına dostuna ağaylar değil için. Bakta konayı mesela hemşe bulamaz haneye iyi göğüm karıştırdı nasibimizi. Hemşe nasibi sahibine koyun konayı. Hani Gülşen singilde hemşe koyda hemşe hizmet olsun. Vaktımızda hemmemizde yerimiz dur, yurtumuz avat olsun. Hemşe şunday koylan, şurada hemşe koyun olsun, bakta olsun. Nasiblerden tiliga hemmesine kuvvet, tiliga dert vermesin. Rahmet sağlıklar. Yerimiz yurtum. Halal bilen, evlat bilen, devlet bilen, amal, nur bilen, iman. Din İslam'a kuvvet versin. Hemşe bakta olmaya kalkmışlar. Rahmet sağ olun. Öyle kolayca hemşe hemmemizge şuraya bu tamaşada hemşe kime müyesser etsen yerimiz dört yurtumuz avat mısın halal bilen rızıktır. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve aleyhi ve ashabi ecmaîn. Halal bilen rızıktır. Hemşe toyumuz kutlu. Rahmat, ko'p yashang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shunday ekan, aziz mehmonlar, mana bugungi to'yimizga yakun yasab borar ekanmiz. To'yimizda xizmatda bo'lgan barcha xizmatkorlarimizga, maqsadli to'y makon xodimlariga, operator ukalarimiz, san'atkorlarimizga, to'y egalari tomonidan rahmatlar aytib qolmoqchimiz. Xo'p. Kelin kuyovlarimizga esa Davlatjon, Sevara sizlarga olam olam baxtlar tilab qolamiz. Baxtli bo'ling, taxtli bo'ling. Bir umr bir-birlaringizni sevib, sevilib, hurmat qilib yashash sizlarga nasib etsin deb qolamiz. Bekmurodovlar xonadonida esa quvondiq, saodat sizlarning uylaringizda doim to'ylar ovozi yangrab turaversin deb qolamiz. Shunday ekan, aziz mehmonlar, mana bugungi to'yimizga yakun yasab borar ekanmiz. Kelin kuyovlarimizni mana yor yor sodasi bilan oltin ostonasiga kuzatib qo'ymoqchimiz. Sizlar bilan esa xayrlashib qolamiz. Omon bo'lingizlar.